Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugun sizlar bilan biz restoran va ularning turlari haqida tanishamiz. Restoranlar turlarini gaplashishdan oldin ularning tarixiga bir nazar tashlaylik. Qadimgi Buyuk Ipak yo'li o'tgan davlatlarda tashkil topgan va u yerda har bir davlat o'zining milliy restoranlari yaralishiga sababchi bo'lgan. Mana restoranlarga e'tibor beradigan bo'lsak, restoranlar vazifasiga ko'ra mijozlarga ko'ngilli vaqt o'tkazib, taom va ichimliklar iste'mol qilishlarida xizmat ko'rsatuvchi maskan hisoblanadi. Restoranlar turli madaniy tadbirlar o'tkazishga moslashgan bo'lib, o'zining mavqeyiga ko'ra turlarga ajratiladi. Iste'molchilarning ehtiyojini qondirish maqsadida rivojlangan turli xil restoranlar mavjud. Mana misol uchun restoranlardan biri restoran Brasserie. Brasserie uslubidagi restoran bu rasmiy restoran hisoblanadi. Bu restoran Yevropa davlatlarida, ya'ni aniqroq aytadigan bo'lsak, Fransa davlatida 19-asrda vujudga kelgan. Bu turdagi restoranlar aholining turli qatlamlariga xizmat ko'rsatgan. Bu turdagi restoranlarda odatda musiqachilar, rassomlar va yozuvchilar yig'iladigan maskan hisoblangan. Bu yerda taniqli odamlar bilan bir qatorda va oddiy tabaqadagi mijozlar ham kirishi mumkin bo'lgan. Bu restoranlarda Brasserie restoranda ichimlik va aniq turdagi taomlar yo'naltirilgan hisoblanib, xizmat haqqi arzonligi bilan ajralib turgan. Navbatdagi restoranimiz qahvaxona, ya'ni kafeyni. Bu turdagi restoranimiz asosan 24 soat sutkada xizmat faoliyatini olib boradi. Va bu turdagi restoranlarda asosiy ichimlik qahva bo'lganligi uchun bu restoranning nomi qahvaxona ham deb ataladi. Qahvaxona taomnomasida qahva va tezpishar taomlar o'rin olgan, spirtli ichimliklar sotish taqiqlanadi va shu qatorda mijozlarga operativ xizmat ko'rsatish bilan ajralib turadi. Keyingi restoran turi bu ixtisoslashtirilgan restoran hisoblanadi. Ixtisoslashtirilgan restoranlar o'z imiji va taomlariga ega restoran hisoblanadi. Ixtisoslashtirilgan restoranlar u kechki soat 10 dan 11 ish faoliyatini olib boradi. Bunday maskanlarda oilaviy tadbirlarni nishonlash juda qulay hisoblanadi. Navbatdagi restoranimiz Fine Dining restorani hisoblanadi. Navbatdagi o'z uslubiga ega Fine Dining restoranlari foydali ovqatlanish restorani hisoblanadi. Bu turdagi restoran birinchi navbatda tabiiy mahsulotlarga ixtisoslashtirilgan hisoblanadi. Bu restoranlarda ko'p hollarda shu restoranning tegishli hududlarda yetishtirilgan oziq-ovqatlardan tayyorlangan mahsulotlar mijozlarga yetkazib beriladi. Asosan bunday turdagi restoranlar odatda tushlik vaqtida o'z faoliyatini olib borishadi. Bunday turdagi restoranlarning dizayni kishida yaxshi kayfiyatda ochishga yo'naltirilgan bo'lib, mijozlarga madaniy xizmat ko'rsatish va taomlarning hudud talablariga javob berishi bilan ajralib turadi. Navbatdagi restoran uslubi ommabop va fast foodlar kiradi. Ommabop va fast food restoran turlari odatda soat 7 dan kechki 11 ish faoliyatini olib boradi. Va ushbu turdagi restoranda noan'anaviy xizmat ko'rsatish usullari bilan ajralib turadi. Ommabop restoranlar turidagi ovqatlanish shoxobchalari tez xizmat ko'rsatishga moslashgan bo'lib, taomnomasida aniq bir yoki ikkita taomni o'z ichiga oladi. Bunday restoranlarda ko'p holatlarda mijozlarga ochiq havoda xizmat ko'rsatish turi va undan tashqari taomlarni uyga eltib berish xizmatlari ham yo'lga qo'yilgan bo'ladi. Demak, fast foodlar 2-chi jahon urushidan so'ng McDonald's tarafidan asos solingan restoran turi hisoblanib, bu turdagi restoranlar mijozlarga yarim tayyor taomlarni tez tayyorlanishi bilan ajralib turgan. Bunday restoranlarda odatda taomlar tez tayyorlanadi. Bunda mijozlar bergan buyurtmalarni uncha ko'p kutmagan holda buyurtmalarni qabul qilishi mumkin. Undan tashqari, fast foodlarda beriladigan taomlarning narxlari arzon va
ularning kaloriyasi yuqoriligi bilan ajralib turadi. Barlar, alkogol ichimliklari va spirtlik mahsulotlari taklif etiladigan maskan hisoblanib, bu yerda har xil alkogol ichimliklari, undan tashqari spirtli ichimliklar qo'shiladigan kokteyl turlari ham mijozlarga taklif qilinadi. Undan tashqari bu turdagi restoranlarda har xil gazaklar va taomlar taqdim etiladi. Bugungi kunda bunday turdagi barlarni mehmonxonalarning qoshida ochilganini ko'rishimiz mumkin. Bunday turdagi barlar nufuzli mehmonxonalarda tashkil etiladi. Bugungi mavzu shulardan iborat edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.